Легендарный Akura veligimizni 29 razmerini mana ochuv formatda qilamiz. Sifati juda ham zo'r, 15 kilo bo'ladi vazni. Mana amortizatorlar ishlash, bitta baho berib qo'yasizlar. Воздушный vilka bo'ladi, operator tez yo'q. Скорость lari mana Shimano Altus. Mana 3 tagi, yog'i mana 9 talik, 27 xil ход da haydasanglar bo'ladi. Mana Shimano жидкий tormoz, монетка скорость, vilkalarni amortizatorini tekshirishiga baho berib qo'yasizlar. Mana bu joyidan mana vilkani amortizatorini o'chirib qo'ysa bo'ladi. Mana ishlamayapti блокировка. Mana bu knopkani bossanglar, mana ishlaydi. Mana bu joyidan vilkaga mana havo uriladi. Ozgina tezlashtirib yuboramiz shu kadrini. Mana. Ko'rdinglarmi, havo chiqyapti. Sifati juda ham zo'r. Alyumin pedal, промподшипник li. Shimano Altus Super. Shimano Altus Super orqa charxlari kaseta, nitro втулка bo'ladi. Orqa втулка ni ichida 3 ta подшипник bo'ladi. И charxlari 6 ta, 6 ta зубчатый li bo'ladi. Sifati juda ham zo'r. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mavjud. Pastda raqamni qoldiramiz. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi.